Eşit ol esme. Eşit ol esme. Selamun aleyküm bana. Olayın, olayın. Bereke kilitirdi bana da onun gibi. Ben işi gel. Karayın bana. Olayın, olayın. Olayın, olayın. Karayın. Lekin o'zi yaxshi bola. Nima to'g'ri, bey dars kirish kerak. Ha, kirish kerak asli. Siz bilmaysiz faqat aniga. Bilaman. Qatta. Ashetdan chiqib, shunda borsangiz, xuddi o'sha yerda bo'ladi. Hozirdanmikan? Ha. Qaysi to'g'ris? Keyin mavzu so'rayman, siz azim vaqtingiz oldimi? Yo'q, mayli. Bora kiring. Rahmat, uzr. Darsimizni 10 metrimiz keyin qildingizmi? Ha. imzoni qilib bo'lmaydi, bo'lmaydi. Shuni bitirib bering. Alo. Ruzoy qara. Bo'ldi, bo'ldi, ketib bo'ldi. Ruzoy, menga qara. Agar
haftada oxirigacha to'lamasang, hammasini buzib qarab qo'yaman. Shuni bilib qo'y. O'qitayma. Kechiras. Alishayki. Dur. Bo'ldi ket. Assalomu alaykum. Alishayki. Do'stim. Sog'ingiz aziz yaxshimi? Tuzgimisiz. Qalaysiz? Marhamat. Marhamat. Salomatlik yaxshimi? Xudo. Tinchmisiz? O'zlaringiz qalaysiz? Omon bo'ling, rahmat. Rahmat. To'yga tayyorgarchilik yaxshi ketyapti. Rahmat, rahmat, rahmat. Bizga xizmat bor. Yo'q, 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 yo'q. Hech qanaqa xizmat yo'q. Endi kelasi shanba o'g'ilchani uylantiryapmiz. Mana xabaringiz bor ekan. Borasiz, ha? Boraman. Albatta boraman. Gap yo'q. To'y yaxshi narsa. Rahmat. Bu bizni nega hujjatlarga nima bo'ldi? Topshirib ketgan. Hujjat. Bilasmi do'stim? Keyingi paytlarda hukumatdan ruxsat olish juda ham qiyin bo'lib qoldi-da. Afandi, bir kuni hammomga borgan ekanman. Abi, tashqarida havo yaxshi yurmagi, bu yerda dimiqib o'tiribmiz, ha? Yurik, marhamat. Qani. Xo'sh. Biz esa xonada pisqirib o'tiribmiz. Bu tabiatni ko'ryapsizmi, ha? Qanday go'zal qishloqimiz bor. Sizlar kimlarni aytasiz? Bahorda o'ziga yarasha bir gashti bor. Nima dedingiz, ha? Albatta, o'zi qishlog'imiz jannat joyda joylashgan ekanda. Endi e'tibor bering. Bu xamir uchidan patir. Yaxshi, g'o'najinlar ekan. Endi e'tibor bering, bu xamir uchidan patir. Juda aqlli. Hali bular kelasi yil bahor 94 bo'ladi. Ali ana sizga ataganlarim bor. Saholasan. Fikrimiz bir, ayolimiz bir, ishimiz ham bir bo'lish kerak. Albatta. Yashay. Assalomu alaykum, xora. Yaxshimisiz? Mana bu xoraz urushdan joy bilmaysizmi, nima bo'ldi? Mashdan chiqib olsa bo'ldi? Ha, mashdan chiqib olsa. Bo'lmasmi? Yo'q, yo'q. Ukam yo'qolib qoldi, u ketdi bilmayman. Mashdan bor suvli, bilmayman, qayerga borgan? Xudo biladi, qayerga borgan. Mana xoraz urushda demas ki. Yabog'idan tushmay vaqtim, dey. Ey, qolgan. Ha, qalaysiz? Uyda tinchmi, charchamay turibsizmi? Yaxshimisiz? Rahmat. Uyda aylanib. Shaharga ketib qolgan haligi
skirib ketish kelmadingmi? Sanat bor. Qanday kelyapsizlar? Orazlar ko'pku, zo'ru. Ancha muncha tushganmizi kerak, ha? Amaka, biz qumor o'ynamasmi? Ya, shunchaki so'radim-da. O qishloqimizda nima qilib yuribsan? Shuni o'qituvchini ko'rayotgan borgandim, yo'l keldim. Men san'atingdan bir bahra olaylik dedim-da. Men san'atimdanmi? Yo'q. Qayerda ishlaysan? Moskvadami? Filarmoniyada. O, filarmoniyada. Bo'lsa bu Mixalkovni taniysanmi? Mixalkovmi? Ya, demak, Mixalkovni taniysan. Ya, juda yaxshi. Men uni yaqin odam bilmayman-ku, sotib bo'lmas. Yo'q. Ya, mashinaga tashlabman. A, mana qo'yaver. Ya, qara, Belan shinozi ham yig'latib boradi-da. Ha, yomon qaraydi. To'g'rimi? Ha. Izalla. Nima deyapman? Boshma. Skripkachku. Amaki, akamni nima deb o'ylayapsiz? Akam katta-katta gastrolni shaharlarda borib, konsert qo'yadi. Zo'ru, zo'ru. Qara, xo'sh, endi shanba kuni o'g'limni uylantiryapman. Borib xizmat qilasan. Akam pulga xizmat qiladi. Nega unday qilyapsan, ha? Masalan, endi o'tdimmi? Jumota. Aka. Yosh bolada bu qatmiz. O'zingizga siqqanini so'raysan. Yo'q, menga pul kerak emas. Kelasi shanba to'y. Borib xizmat qilasan. Men seni kutaman. Borasan. Bo'lmi? Mana pul kerak bo'lsa turing. Ha? Qani gapirdingmi? İşin mi? Tüş. Hangi kare? Hangi kare? Az önce varsan. Al. Şu an yine. Barıp ki. Hamma dersi yıkıl sen. Çünün mü? Hamma dersi yıkıl. Çünün mü? Hadi. Yalan boy. Tez tez yürü. Tez tez. Kim de kaçmayaptı yok, kaçmayaptı yok. Üydeydi.